Assalomu alaykum, YouTube'dagi qadrdonlarim. Bugun yana men Giftbox shohida sizlar bilan Chocobox tayyorlaymiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Like tugmasini bosib qo'yinglar va podpisatsiya bo'lishni unutmanglar. Bugungi Chocobox'imiz uchun bizga shokolad kerak bo'ladi. Bu shokoladimizni ertishga qo'yaman. Padnoyda ertaman. Keyin Man shpistdan foydalanaman, одноразовый. Mana qoptadan foydalansangiz bo'ladi. Bu tort uchun ishlab chiqarilgan одноразовый qolib, qop qolibdimi? Qolishini bir narsa foydalansangiz bo'ladi. Endi tort sensa menga shpris dobniyroq bo'lgan uchun shpris. И bizani qolpimiz, bu plitka qolipi. Perchatka, endi perchatka ishlatsanglar ham bo'ladi, ishlatmasanglar ham bo'ladi, u o'zingizning xohishingizda. Keyin har xil strushka. Strushkadan tashqari, bugungi chocoboximizga men anaqa ham nima deydi? Strushka ham. Kokos nima deydi? Kokos. Mas kokos. O'shandan foydalanaman va rang. Bu pishvoy ranglar. Tag'am suvdan qilasiz va suvga ham ishlatsa bo'ladimi deb o'ylamanglar. Bu suvga ishlatib bo'lmaydi. Bu faqat pishvoy ishi tort, shokolad o'shalarga rang berishda foydalaniladi. Buning ikki xil ranglari menda bor. O'zi har xil ranglari bor. Keyin qoldi qolas. Bu qolman ikkita Chocobox o'rgatmoqchiman. Inshaalloh nasib qilsa, ulgursam ikkita Chocobox o'rganamiz. Shokoladimiz eribdi. Erigan shokoladni sekin astalik bilan shu qolpimizga qo'yamiz. Juda issiq bo'ladi. Bu plitka qolipi. Nima etdim? Boshda sizlarga aytdim, shart masdan anaqa nima deydi o'ta. Ortiqcha joylarini olib tashlaysizlar. Artiq yuvarasizlar. Mana bu oddiy ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Hali videomiz tugamadi. Ortiqcha joylarni artib tashlaysizlar. Bo'ldi. Bu muzlatkichda turadi. O'zi muzlatkichga sig'masalar ham bo'ladi. Shokoladimizni qolganini ham hozir yana eritvoman. Uni bezi o'rnida foydalanamiz. Unda
Mana erta oldim, ish qotdi. Endi bunga yashil rangim bo'lmagani uchun ko'k rangdan foydalanamiz. Ko'k rang qo'shamiz. Birinchi 2 3 tomchi qo'shasizlar, aralashtirish boshlaysizlar. Chunki tez-tez aralashtirmasangiz bu rang qotib qoladi. Ko'rib turganingizdek, ranglar sekinlik bilan chiqyapti. Kamroq qo'shganim uchun sal ochroq ko'k bo'ldi. Boyga ko'rsatib o'tganimdek falga qog'ozga solamiz. Uni ham past ko'rsatmasligiga. Olaman falga qog'ozdan yuqoridan. O'tganimdek boyga shpris. Shpris ochamiz. Turibsizlar. Yangi shpris. Biz shprisimiz. Tortamiz shprisda. Doq qilib berish boshlaymiz. Archa ko'rinishida issiq turasizlar. Doq qilib. Prosta bu hozir 2 gram bo'lgani uchun sal qiynalganman. O'zi 5 gramlilarda, 10 gramlilarda zo'r chiqadi. Olasizlar aytganimdek, yana qolipdan foydalansizlar bo'ladi. Shuning uchun sizlarga aytdim boshida, shart emas. Perchatka ishlatishingiz, chunki qo'lda qilmaysizlar buni. Bir xil xolash mumkin. Mumkin sabli yetirib ursin. Archa izi qilib chiqasizlar. Archa yangi yil yaqin, shunga uyda o'zingizlar bemalol tayyorlasangiz bo'ladi. Farzandingiz uchun shu oddiy archani ham aytganimdek rang qo'shgandan keyin bu tez qotib qolishni boshlaydi. Shuningdek sal o'zingizlar tezlashasizlar. Agar videolarim yoqotgan bo'lsa, like tugmasini va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishingizni so'rayman. Mani qancha qo'llab-quvvatlasanglar, men shuncha shuna ilhomlanib sizlarga yangi videolar tayyorlab beraman inshaalloh. Keyingi darsimiz xudo xolisa so'nga ataladi. Ana. Bu tayyor bo'ldi. Ko'rganingizdek, archa
Endi biz archani plus strujka yordamida bezatib olamiz. Biz endi yashil bo'lmagani uchun yashil yulduzchalar, har xil yulduzchalar bo'lgani uchun bu yerda tepasiga yashil yulduzchani qo'yamiz. O'zingiz xohlagan yulduzchalarni, oychalar, misol uchun har xil anaqalar sotadi. Bozorga tushsangiz ko'rasizlar. Bemalol o'zingiz xohlab xohlagancha bezatsangiz bo'ladi. Men boya aytdim sizlarga strujkadan foydalanamiz deb. Mana ko'rib turganingizdek bezatib oldim archamizni ham. Endi buni xarizingizga qo'yib qotirib olamiz. Chunki qotmasa bunga yopishmaydi. Xarizingizni qo'yib qo'ydim. Endi bu shokobo qismimizni tepa qismiga kokos tilidan sepib olamiz. Böyle sizlere getirdim strujka gibiydi. Kokos. Kökünün gibiydi. Kor parçası. İşte kalsayım böyle de. Bana qotimiz qotdi. Sekin ko'chirib olsam bo'ladimi? Ko'rishingiz mumkin. Endi buni shu qolpimizga joylashtiramiz. Boymasligi ikkita ko'rinishda shoko boks o'rgataman dedim. Bu birinchi ko'rinish, bu ikkinchi ko'rinish. Bu sal yorilib ketibdi. 2 gram nishpresta qilganimiz uchun menimcha bu yorib ketdi. Lekin 5 gram, 10 gram nishpresta qilganimda yaxshi chiqqan bo'lardi. Aytganimdek, xohlasangiz o'sha qopchalardan foydalansangiz bo'ladi. Endi ikkinchi usul. Buni orqa qismiga shokolad surib, qotirib olish. Shokoladni olasizlar. Orqa qismiga shokoladni yelim deysizlarmi? Klei surgandek shokoladdan ham surasizlar, issiq shokoladdan. Va sekingina markazi to'g'rilab yopishtirasizlar. Bo'ldi. Mana qarab sizlarki, bu shokolad tayyor. Endi biz bu shokoladimiz qotgandan keyin